2017 ishlab chiqarilgan bo'ladi. Amerikanka faralar qo'yilgan, mokri asfalt. Kia Carnival so'ragan obunachilarimiz uchun mana yana bozordan Kia Carnival 2007 Epica so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar 2010 ishlab chiqarilgan oq. Bu birinchi pozitsiyami? Tepaga pastga bo'lishi mumkin ko'chalari juda ham yoqimli. Rulda ham ozroq farq qilgan. Oltin atrofida qilishyapti. 5-9 yaqinlashdi. Oltidan tevada bo'ladimi, oltini o'ziga bitib oladimi aka? Ozgina 77 kam bor. Ha, kelishtir beramiz. Dokumentlar generalni bo'ladi. Yo'q, mana Qo'qon mashina bozorida yangilik bor ekan, ozgina. Skoda avtomashinasi kelibdi. 2 turbina motorligidan. Ko'rishimiz mumkin. Elektrik skerul, ABS tizimi, joyida konditsioner. Xo'p, buni qo'ldan kelgancha imkoniyatlari bilan sizlarga yetkazib boramiz. 5 kilocha voy do'stib kam. Yo'qligini aytib o'tamiz, bu yerda uni akvaprintlari bor ekan, salon holati. O'sha yosh bolachalardan himoyalaydigan kinopiyasi bor, uni eshigida qulplab qo'yish. Rullari o'ziga yarasha chiroyli ikkita monitori bor. Bittasi o'sha naqa tezlikka, priborga ishlasa, keyingisi audio tizimi, multimediaga ishlaydi. Klimat kontrol, dux zonli avtomat korobka. Bu yerda mana muzlamadan saqlovchi parking bor. Toqqa chiqish bor ekan, mana tepaga yuqoriga ko'tarilish. Rejimlari bor ekan, har xil bari bor. Kojinli salon, sidina pametlari bu joyga joylashtirilgan. Polnistik elektr paket avtomashina, pedali tushib chiqish haqida knopka yo'q. 360 gradus kamerasi bilan jihozlangan ekan. Otini o'qib bersam sizlarga, Kodiak deb qo'yibdi. Orqalari bilan bir tanishtirib ko'rsatib o'tamiz. Akalar, mana shu mashinani syomka qilib olay, maylimi? Iltimos. Skoda kinopkasi bu joyga joylashganmi? Kinopkasi shu joyda ekan. Turib aytmaymanmi? Mana yangi mashinani buzib qo'ymaylik. Bitta jihozlari bo'ladi. Mashina deyishni jihozlar. Ha, shtorasi ham bor ekan, bitta sidina yotkizib turib. Ha, aytib o'taman do'stlar, mana bitta detsiz binalari ham bor. 7 o'rindiqli avtomashina. Knopkada yopiladi. İçki şartlı, knopkası da yopiladi. Diski 18'li, saka diski. Balonları uzun yaxshi maka bunu, yo yangilash kerak bunu. İtalyanski champion yaxshi balon. Komplektatsiyalarini, boshqalarini ham aytib o'tsak. Bu polnepriyut ekan-a bu? Ha, to'ro balon. To'ro balon tortadi, ajratsa ham bo'ladi. Ajratsa ham bo'ladi. Oldi, orqa qilib ajratsa bo'ladi. Bu 399 million so'm. Bu birinchi paytda bo'ladimi endi shunda endi biz o'zimiz o'zbekcha gaparsak? Yo'q. Oddiysimi? Yo'q. Ha, full-a, bu bundan oddiysi ham bor. Bundan oddiysi 147 millionlik. Uni ham sal imkoniyatlari haqida aytsak, bunda yo'q narsalar sanab o'tsak. Qanday sideniyalari yo'q. Ha, uchinchi qator o'rindiqlari bo'lmaydi. Aha, 5 kishilik. Sideniyada kojalarda farqi bor. Ko'chalarda farqi bor. Nimalari ham ruchnoy panel, sideniyalari ham panel, ruchnoy. Ha, ruchnoy elektrik emas. Tushunarli. Bunisi bundan ham qimmatroq, shuna bilan. Necha pul buni? Bu 435 million. Ha, bu podzakas kelgan. Bundan oshiqcha joylari, tomi panorama deymi buni? Ha, buni 800 panorama farqini aytib o'tsak ekan. Buni orqa sideniyalari ham bag'ri. Ha, orqa sideniyalari. Bizlarning zaryadniklar bor buni. Oldi tomondagi ikki sideniya ham elektronika. Elektronika. Bunda faqat voditelniki. Faqat voditelniki. Demak, buni ham sal aylanib ko'rsatib qo'yamiz. Podzakas kelgan ekan bu. Eshikni ochsak, sideniya yo'q, o'smaydi. Bori shu, faqat tepaga pastga bo'lishi mumkin ko'chalari juda ham yoqimli. Rulda ham ozroq farqi bor ekan avtomashinada. Qaysi eshiklar ochiq turganini ko'rsatadi. 19 kilometr, ha 81 kilometr yurtda adashmasam, monitor 2 ta, print avtomashinada, avtomat korobka, to'r 2 tur, to'ri tortadi, bari bor, orqalarini ham ochib bir ko'rsataman buni, orqani bu joydan ochsa ham bo'ladi, o'zidan ochsa ham bo'ladi.
akam xonlar motorobiyumlari bir xil yana bir so'rab o'tsak bo'lardi. Orqani aba grefi bu joyda rezetka mopasda deflektor kelgan, bu yerda barrel ham bo'laveradi. Hop, Skoda Kodiak avtomashinasi. Endi men to'g'risi noto'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lishim mumkin. To'g'ri tushunasizlar buni, lekin ko'rinishi chiroyli, yaxshi mashina. Bunisi 300 qancha deydi aka? 435. Ha, 435 millionligi. Motor obyomlari bir xil, opshi narsalar bir xil. Navorotlari, navorotlarida farqi bor xolos. Bu o'sha nimaga suv sepadigan ha bu? Nimaga? Ha, nimasini, farasini o'zi yuvadigan. Do'stlar, qo'limdan kelgancha ma'lumotlarini yetkizdim sizlarga. Bullari ma'lumotlarini. Aka, bunga hozir avtosalon ochildimi Qo'qonda yoki? Qo'qonda. Qo'qonda avtosalon bor. Qanaqa choyxona? Zamin choyxona. Zamin choyxona yonida o'sha avtosalon bor, bemalol o'tib ko'rishlar mumkin. Telefon nomeri bo'lsa bering o'sha avtosalonda aka. 73 249. Aha. 71 71. 249 71 71 do'stlar. Olanib ko'rasizlar. Aka, bozorlaring bersin. Salomat bo'lingizlar. Epika so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan oqa. Bu birinchi pozitsiyami aka? Birinchi pozitsiya. Metallari bor, balon holati yaxshi. Yurgani qancha yurdi? 220 ming. Tirikchilikdami, dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zlarini mashinalari. Luks salon, mexanitskiy korobka, audio sistema. Kilimit kontroli yo'q, kondisionerlari bor-u, kilimit kontroli yo'q. To'rtchi qo'l tashlangan poli ko'riklari bor avtomashinani doholasi. Yaxshi, egalaridan. Motorlari yo'q, rasvod qilmaydimi? Yo'q. Motori rasvod qilmaydi. Kitor avion motor. 4-chi pakerini gaz qo'yilgan mashinaga, mana oldida razatkasini ko'rishimiz mumkin. Gidrantkasi bor, delkor, akkumulyator, kraska, petno rixtovkalari qanday? Yengil. Hani katta udari bo'lmagan, ha? Katta udari bo'lmagan, endi petno metnolari bo'lishi mumkin. Deyaptilar akam. Orqasini ochmayapman, shuni orqasini. Ochib ko'rsatib olamiz. Sog' bo'ling aka. O'zini ko'tarib ololmaydi, ana. Ustali temir metan zapravishni orqaga qo'yilgan. Zapaskasi bor, do'xolasi, molqalari butun chiroyli. Puli qancha aytyapsiz endi? Pulini 8.5. 8.5 kam bu. Kelishtirib beramiz. Baho qilishdimi bozorda? Sonra ketishyapti. Bir yopishib soda qilgani bo'lmadi. 7.5 atrofida ketaveradimi yo tevaroqdami aka? Bu ko'rayotganlarga tayinliroq narx bo'lib qoladi-da, qiziqib sotib olishga nima qilishadi? Shunaqa, kelishamiz. Kelishamiz. Yarim puli naqd bo'lib, qolgani oyma-oy bo'lib berishga bo'lsa, uni ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Dokumentlarga kimdan davenis beramiz? Bo'laveradi. Davenis bo'ladi. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Yo'q. Pulga sotamiz, varianti bo'lishi mumkin-ku, pulga dokumenti generalli bo'ladi. 2010-yildagi Epikaga qiziqib ko'rasizlar do'stlar, telefon nomer. 91lik 698 46 46 telefon raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar akalar, bozorlaring bersin, salomat bo'linglar. Xo'p. Ko'p so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan qorasidan. Yurgani qancha yurdi aka buni? 490 000 yurdi. Delkor akkumulyator standartni to'lmiz. Demak, bu ikinchi pozitsiya. İkinci pozitsiya, gazlari bor, zapravka oldida. Motor hadovoylari yaxshimi aka? Hadovoyda ozroq ishi bor. 14lik diski, balon holati yaxshi. Bu o'zlari mingan mashinami aka, yo tirikchilikdami? O'zlarini mingan mashinalari, chexollari to'rt tashalgan. Poli ko'riklari bor, 491 ming bosib o'tgan masofasi. Audio sistema, lekin rulli chexoli neobichniy aka. Orqasiga knopka qo'yilmagan-a? Pultdan ochsa bo'ladimi? Pultdan ochib yuborsangiz, bir orqasini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana. Yaxshi, metani temir, baholasi. Zapas balonni o'zi bor xolosmi? Zapas balonni o'zi bor ekan xolosmi? Yonlarini ochib berishibdi, ko'rib olaverasizlar degandek qilib aka. Kraskalari qanday bo'lgan aka o'zi? Toza kraska, rixtovka bor. Kraskasi toza, sepilmagan. Bu yerda ham hozir nimasi bor ekan, qoradacha bilim bor-da bu narsa. Mana shu yerda hozir
Qashqachasi bor ekan. Xo'p, puli qancha ekan buni? 6800 dan tushib beramiz. 68 kam bor, kelishtirib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi aka, bozorda savdo qilishdimi? Har xil endi. Yopishib savdo qilgani. 6lar atrofida. 6lar atrofida qilishyapti. 5-9 ga qilishdi. 6 dan tevada bo'ladimi yoki 6 dan o'ziga bitib qoladimi aka? 6 dan ozgina tepada. Ozroq tevada. Dokumentiga nimalarli bo'ladi? 3.5 ming, 3 ming puli borga variant qilib beramiz o'zaro. 6 oygacha. 6 oygacha imkoniyat qilamiz o'zaro. Dokumentlariga nimalarli bo'ladi? Dokumenti bor. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Boshqa mashinaga barter ham bor do'stlar, mana 3 ming pullaringiz bo'lsa, bemalol ko'bilti minib ketaverasizlar. Telefon nomerini aytib olsangiz aka? 90534. 0606. 534 0606. Arzon narxdagi kobalt kutgan do'stlarimiz uchun mana bog'lanib ko'raverasizlar aka. Bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Do'stlar, Gentra navbatdagisi 2017-yilda ishlab chiqarilgani bo'ladi. Amerikanka faralar qo'yilgan, mokri asfalt, rangda, balon holati, ideal holatda. Yurgan qancha yurdi? 41 ming kilometr yurgan xolos. Salon luks. Aqua printlar qilingan, yonlari mana xo'jalik, yarimi matodan qilingan, chexoli bor, ko'riklar tashlangan, sensorli audio sistema, torpedaga chexol, bar bor, video registrator, mezigar pultlari bor. Pedallarga xrom qo'yilgan ekan. Kraskalari tozaladi aka. Kraskalari benuqson. Bu tirikchilikdami o'zlar mingan mashinami aka? Mingan mashina. Dehqonchilik mashina, standart tormoz. 5 konditsioner ekan-a? Ha, konditsioneri ham yo'g'idan o'sha Yevroga chiqqan variantlardan ekan-da, gazi bor. Gazi temirmi? Ha, ha. Gazi temir. Petroklar qo'yilgan. Stop farasi mana optir ekan do'stlar. 17. Ustali temir metan. Orqalarini ko'raylikchi, zapaskalari yangi, damkiratlari bor. Zavodskoy shumka, dabavichnisi ham bormi? Yo'q. Shumkasi bo'lmagan. Buni narxini qancha aytdi aka? Yo'q, bermaganimiz aytaylik, bozor oxirlab qoldi. Qo'shib olaman degani bo'lsa? 9000. 9000 bo'lar aka. Yarim puli naqd bo'lib qolgani oyma-oy bo'lib berishga. Yo'q, dokumentni qidiraniga qilib beramiz. Farqi yo'q. Dokumentlarda muammosi bo'lmaydi, o'zlarining nomlarida. Bo'laveradi uni. Yurgan mashina hamma yoq qilingan ekan. Chiqol poli, 2 sloy, 3 sloy chiqol, poli. Ha, 3 sloy poli qilingan. Tushunarli. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Pulga sotamiz. Faqat naqd pulga. Bir 2 ming yetmay qolsa dokumentgacha ashdan yaqib beramizmi? Bir oy aka. Mobodan pulini yig'ib olganda. Kelishsa bo'ladi. Kelishsa bo'ladi. Unaqa qilib, uzoq muddatga imkoniyatimiz yo'q. 9000 bo'ladi deyaptilar. Ortiq kamini gaplashadi aka. Telefon nomerini aytib olsang. 99lik 535 2605 535-2605 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar aka, bozorlaring bersin, salomat bo'linglar. Xo'p. Do'stlar, Kia Carnival so'ragan obunachilarimiz uchun mana yana bozordan Kia Carnival 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Dokumentlari qanday bo'ladi aka? Oldi sotdi. Olasa putyovka, olasa oldi sotdi. Yurgani qancha yurdi? 210 ming balon holatlari yaxshi, ideal yangi dimli balonlar. Bu elektro paketidanmi aka? Elektro paket bas. Lyuksu elektro bas ekan, bakoylari yig'iladigan. Ruli tushib chiqadi. Sinani nimasi bor ekan bitta, blokirovkasi, pedali, yo'q, pedali qimillamas ekan. 210 ming bosgani. Klimat kontroli ham yo'q ekan buni. Konditsionerlari bor, lekin klimat kontroli yo'q. Buni oldini ochib qo'ydik. Aka, bu o'zlaring mingan mashinami? Yo, tirikchilikdami? Yo'q, dehqonchilik. Dehqonchilik, akkumulyatori yangi ekan. 3 kun. 3 kun bo'ldi, sarfini qilib qo'yishibdi. Ana 100 dollar pulini aytib o'rdilar ekan. 2.4 salarka aka. Metan. Salarka bo'lgan metanga. Metan qo'yilgan. Hozir muammo qilmayapti aka, 120 metrlik bilan necha kilometr yuradi endi? Yo'q, bo'lmasa 200 km. 200 kilometr yuradi. Danlik yursa, undan ham ko'proq yurishi mumkin. Tushunarli, o'sha sintetik mato salon holatlari egalaridan. Buni ko'tarib, qop yopib berganmiz. 120 tali yangi metan, bitta mana. Tapaskalari tushmagan. Tapaskalari tushmagan, siz foydalanmadingiz. Xo'p, yaxshi.
Ben kiraskalar hakkında yapırmayla ya bunu. Kiraskası ki şu anda bir şey de bu yanında. Bu şurada şimdi bunu tutarlar ya kursatı teştirtir o alışı uğradı. Bu hosunu kança et yaptı zaten o kança girmeyen izah etti. Kutu veremez. Ne çıdan? 9.5. 9.5'dan kemi bak geliştirir veremez. Birmeyen izah mı oldu? Ben ki bazı orta oda kalıştım. 8 soru açtı vermedi. Üstüki azra ayırsa bitermiş. Hazır hakka bitmedi. 9'lu pasta biterdi mi? 9'lu tepesi de biterdi. Yarın pülü naht bölü koyanı ay mı ay bölü bir iş gibisi? Yoluş gereği. Yoluş gereği, pülü naht gereği. Rakimiyetler hakkında toplandı değil mi? Açıdan yakalamız bir yüme gün bir ay gözü ağrı. Bağlanıp savdalaşık uğrasıyla ilgilerden Kiye Karnival telefon numarası olandaki. 91'li. 153-51-51. 153-51-51 rakamlarına bağlanıp görüyorsunuz dostlar. Akhir bazar izleyici. Numara yolda zaten insanla kalkı olur. Numara 300'lük'e bir oradan. 300'lük'e ise bir iş oradan. Sağ olun ya ki. Sağ versin sana Ahmet Buni. Topçili dostlarımızdan sparklerden hem sonra şiddetli oldu. Daha olası 2013'ten başlayalımız. 20'e geçe bölüldü. Hareket kılalımız. Stalinoy renkli 12-13. Yürgen kançaydı akhir bunu? 105.000. 105.000 gazları var. Yenge motor. Enerji akümülatör. Bu birinci pozisiya mı aka? Ha, birinci pozisiya. Hop. Metallarni ham yangi ustanovka qilingan. Metalni yangi ustanovka qilindi. Balon holatlari ideal holatda. Saka diskada relinglar qo'yilgan. Tashqari to'r qilib qo'yilgan ekan-da. 3.5 mus bo'lgan. 3.5. 15 degan nima? Yaxshi. Salon holatlari yaxshi, marlari, poli, ko'riklari, poliga zavodskoy ko'rik jihozlari bor. Hop yaxshi. Bu tirikchilikmi dehqonchilikmi aka? 2012-ga 13 tirikchilik. Rakimlar generalli bo'ladi. Bu gap o'tlayman ham aka, bu ashy pechat mo'qalari, mana metani yangi qo'yilgani rosa ekan aka, yolg'on gapirmayaptilar. Zapaskalari, holatlari ideal. Chiroyli holatda. Kraska, petno, riftovkalari. Qanday aka? Ozgina kapotda bor, ozgina qanatda bor aka. Kapot qanatda, ichiga o'tmagan, ko'rsatib, tekshirtirib olishaveradi. Tushunarli. Motor hadoviga javob berilaveradi. Yurgani qancha deding? Yurgani 105.000. 105.000. Yangi motor. Puli. Puli qancha? 48'den tushib beramiz. 4800 dollar kam bora, bermaganlar ham bo'ldi aka bozorda. Savdo qilishdi. Endi qilishyapti. Hali nimasi yo'q, hali endi. Kelib yopishib, qalashni olib chiqib, qo'lda qalaqa to'g'ri bo'lgan yo'q. Nima deydi? Jazman deb. O'zimiz jaydaridan. Unaqasi bo'lmadi. Barter variantlarga kelishamizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Do'stlar, bemalol bog'lanib ko'rasizlar. Barter ham varianti ham bor, dokumentlari generalni. Bo'laveradi. Telefon nomerini o'rsang. 91-680-42-32. 680-42-32 telefon raqamiga bog'lanasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Xo'p, tinch bo'ling aka. Biz esa davom etamiz. Do'stlar, Spark'ning navbatdagisi mana choko rangligidan 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgan qancha yurdi aka? 76.000 km. Tirikchilikdami dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Birdaniga ikkosi ham dehqonchilik, tirikchilik. Balon holati yaxshi. Bu tur avtomatidan bo'ladi avtomashinamiz. Ochib beramiz, motor qas ochilmay qoladi. Baka upravleniya knopkada. Navdi sistema 76.000 dan oshiqroq yurgani. Xo'p, bu 76.000 ga ochig'ini aytsam o'xshamadi. 7600 qancha ham bo'ldi adashmasam yo. Aha, uzr adashib ketibman do'stlar. 7600 21 km ekan. Avtomat korobka. Xo'p, 2018 ga 18. Gazini ko'rmadim adashmasam, orqalarini bir ochib ko'rsatib o'tamiz. Orqasida mana remichka qilgani kabel bor ekan. Zapas balon, balon kulish, damkirat, hamma narsalari o'zini o'rnida. Nima bo'lgan savol? Buni egasi, salomat bo'ling do'stim. Assalomu alaykum. Sog' salomat. Inchomon, tanijoniy sog'qani. Qarindoshlar, siz o'rta, sizlar bo'lyapti. Tugatdilarmi? Ha, sizga. Ha, joni sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Aka, kraska betni ular tozdan buni aka. Kraska betni. Tozda mashina, puli qancha edi? 77. Kam bor. Kelishtirib beramiz. Dokumentlar generalni bo'ladi? Yo'q, faqat afarmeniya. Faqat afarmeniya. Boshqa mashinaga barterga foyda qolsa berib olaveramiz. Foyda qoladigan qilib, non chiqadigan qilib berishsa, kelishinini o'rganamiz. Bu qisqani buni ham qo'yaylik. Bunisi xuddi shuni sherigi. Hop. Yili yurgani 2014 avtomobil.
2014 avtomati. 2014 avtomati. Bu ham afarmi ne bo'ladi? Yurgani qancha yurdi aka? 150 ming. Bu tur avtomat biz Euro avtomat ekan. Ana ko'ringlarchi, abagalar sidinalari bor edan buni ustida chexol, rezinka ko'riklari bor. Oldi ochiq ekan. 2014 ga 14. Bu Euroga chiqqanlaridan demak. Oldidan ham bir ko'rsatib o'tsam. Shotkalar, sakadiski avtomashinada yaxshi. Xudo xolasa chiroyli. Ha, bu Kareyski motor avtomatidan bo'ladi mana. ABS sistema, kondisioner, akkumulyator holatlari yaxshi, gazi bor buni. Hop. Relinglar ko'ringan bo'lsa mana ko'rsatib o'tamiz. Orqasidan nima uchun qilingan mashinani? Metan temir bo'lish kerak, zapaskasi ko'rinmadi. Aka, kraskalari qanday buni? Shofir qanot, bagaj. Bagajda kraskasi bor-a? Bagajda shofir qanot. Qolgan joylari toza. Puli qancha aka? Puli 57 dan o'ta beramiz. 5700 kam bor. Bermaganingiz bo'ldimi aka buni? Yo'q, yo'q, savdo. Hali savdosi qilmadi. Dokumentlari oformleniya bo'ladi. Barteri bor-a aka? Bu ham bor. Barterga imkoniyat qilamiz. Metani kapronmi? Men temir bo'lsa kerak deb o'ylabman. Zapaskaga beramizmi bunga yo bori shuni sotamizmi? Shunday ichadi. Shuni sotamiz, bori shu. Do'stlar, ikkita avtomashina ko'rsatdim akamizdan. Bog'lanib savdolashib ko'raverasizlar. Telefon nomer 98-575-0102. 575-0102 raqamlariga. Aka, bozorlaring bo'lsin, salomat bo'linglar. Kobalt so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, Kobaltda 2014-yilda ishlab chiqarilgani, bir ko'raylikchi. Sportivni diskalar qo'yib qo'yilgan ekan, 132 ming yurgan, birinchi pozitsiya deydi. Qorasidan standartni tormoz, 5 kondisioner, motor holati 1.5, akkumulyator holatlari yaxshi, benzinda mashina. Mana holatlari ham ancha yaxshi. Aka, shuni ko'rib olaman. Hop, salon holati, prostoy salon, chexollari o'ziniki, ko'rigi bor, 132 ming bosib o'tgan masofasi. Adi sistema, veskanni staner, vesnichivo. Hop. Orqasini ochalmadik. Orqada kirilyodi, shunday petnosi bor deydi buni. Orqa pardalari ham bor ekan, mana, ders pardalar qo'yilgan. Aka, kalit kim dedi buni, orqasini bir ochib ko'rib beraylik dedim. Yana o'sha yana liniyada. Yashirib hozirgina ekan. Toshkent nomer ishimiz yetta bitaveradimi aka? Xolasa generalni, xohlasa afarmleniya bo'ladi. Shuni tushunishimi? Shunchalar qilingan mashinaga imkon qadar zapaskalari balon kulishdan ham kirat o'rnida. Petnosini shu qanotda dedi aka. Petnosi bu. Qo'yan joylari toza. Narx qancha aka buni? 7000 kelishtirib beramiz. 7000 dollar kami bor, kelishtirib beramiz. Barter variant bo'ladimi aka? Faqat naqd. Boshqa mashinaga barter qilamiz, xudo xolasa. Bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar, navbatdagi ko'bildimizga. Telefon nomerini aytib yuborsang. 97-lik 585 0510. 97-lik 585 0510. Bozoringizga bersang aka, salomat bo'linglar.